Men o'zim ichki ishlar xodim bo'lsam ham gayni ko'rsam yo'q deb qo'yaman. Voy ayollarni gayi bilan gaplashishni ko'rsiz. Ha, kamandir. Turibsizmi? Travori. Nima narishini? Kapitan Boltaboyev. Opajon, tunneldan chiqyapsiz. Tunneldan chiqayotganda chiroqni yoqib chiqish kerak. Endi shuncha erkak turganda shu tunnelda chirog'ini men yoqamanmi hozir? O, kechirasiz opa, tushunmadingiz. Tunneldan chiqayotganda chiroqni yoqib chiqish kerak. Qatdan yonadi bu tunnelning chirog'i? Opa, baba tushunmayapsiz. Hujjat bormi, hujjat? Bor, bering. Xotinlarning mashinasi hamma narsa bo'ladi-yu. Opamiz ham poypaslanib qorong'ida pudrani berib yuboribdi. Gay ham qirashiray ko'rmi? Pudranimda olsa oynasi turadi-yu. Oynaga bundoq qarab. Yo. Ya opa. Aytmaysiz, gayda ishlayman deb, mana ketaveringlar.